Qizli paytimda dam bergan yigitlaringga o'xshab, tfu senga. Bitta oshi toy oshi ko'rinishida qilolmaysanmi, uyatsiz? Shu yoshgacha yo kuydirib, yo shovlidek qilib mani pishirasan. Instada birovni eri gul sovg'a qilganini ko'rguncha, to'g'ri osh qilishni o'rgan. Avval qozonga ikki xil yog' solasan: dumba yog'i va o'simlik yog'i. O'tirib yeyverib, semirib, yog' bosgan qo'y go'shtdan olib qovurasan. Piyozni oftobda quyosh urgan odamdek qizartirib pishirasiz. Hayot sinovlarida maydalanib to'ralgan sariq sabzi bilan tegirmonga tushib ham jon saqlagan ziravorlarni ham solasan. Sabring kosasi to'lib toshib ketgan bo'lsa ham, oshga kamroq to'lar to'lmas suv solib, miltillatib qaynatishga qoldirasan. 8 marta cho'milib, ivitilgan guruchni qozonga solasan, bir tekis qilib yoyasan. Ustiga qaynoq suvni ozgina solasan va suv tortishini kutasan. Qalbing teshiklariga o'xshab shunaqa teshib chiqasan va qizli paytinda dam bergan yigitlaringga o'xshab bunga ham qopqog'ini yopib dam berasan. Ana haqiqiy to'y oshi tayyor bo'ldi. Reels ko'rguncha ovqatingni boshla, hademay saharlikka nima qilaman deb o'ylab qolasan. Mani yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'ygin. Sanga o'zim urmasdan, so'kmasdan ovqat qilishni o'rgataman.